Dostlar, bana bize villaya geldik. Aslında pulni villani ko'rsatdim. İyiraz, mana. İyi mana, İyiraz. İyi mana spalni. Ko'ray lozi yana tepaga chiqamiz. Dostlar, men bildim, nima juda ham anaqa vajni havo sababi qaranglar. Aylanasiga suv ko'p, biz oralda-ku biz. O'sha hisobiga polni xonagacha uryapti anaqa. Vajni havo. Atak ko'nyapmiz, yomon emas. Do'stlar, menga juda ham ko'pchilik gapirishga, "Obid, tinch yur, tinch yur" deb. Men tinch yurmadim. Mana shu tinch yurmagan evaziga mana tinch ekan deyapman. Namta kelgan odam, короче, kirib, bemalol kiyim xarid qilsa bo'lar ekan, golf o'ynagani. I keyin chiqib golf o'ynadi. Golf uchun shikarni joy qilib qo'yibdi. Malades, Vietnamni ham che. Juda aqlli davlat ekan. Endi o'ziga yarasha aqlli, masalan, shuncha sharoit qilgan. O'z tarafda turibmiz biz orolda. Bitta orolda shunaqa joy qilib qo'ygan, servisini cho'tka qilib qo'ygan, masalan, yo'llari toza, daraxtlarni barglargacha yuvyapti kerak bo'lsa. Masalan, bu bitta xalq rivojlanayotganligini mashinadan ham bilsa bo'ladi. Qoyil qoldim. Yusuf, Vietnam haqida nima deya olasiz? Zo'r. Ya fikrlaringiz mana. Vietnam qanday sizga yoqdimi? Orol juda katta. Zetpomli odam. Sizni hayron qoldiradigan, masalan, Vietnam xalqiga xos bo'lgan, siz bilmagan xususiyatlari. Juda mehmon do'st ekan. Kutilmagan darajada. Yaxshigina odamlar taqdir. Dobri do'st. Mana qilib turadi hammasi. Ani ochmay ochmay, oy koy, oy chiqmay chiqmay deb kulib turadi. Nima deyotgan bilmaymiz, lekin kulib turayotganini bilamiz, shu to'g'ri so'kmayapti. Yana xudo xolisi qiziqarli ma'lumotlar bo'lsa, sizlarga ulashib boraman. Nimalarni gaplashishyapti? So, let's go. Do'stlar, hozir mana akam bizga golf maydonini sozlab qilib beradilar. I keyin biz xudo xolisa golf o'ynaymiz. I videoni joylayman, like bosinglar, komment yozinglar. YouTube'da hali yangiman. Sizlarga videolar joylab boryapman. Agar qo'llab-quvvatlab tursanglar, bu menga ruh bag'ishlaydi, motivatsiya beradi. Sog' bo'linglar. Типа там жил привидение. А, бу дарах ортоли ваша катта дарах бўлиб кетар экан. Э, янгиликлар бўлса сизларга яна айтиб кетаман ман. Лекин так шикарли, чиройли, зўр жойлар экан. Мана кўришингизлар мумкин. Голф майдонида оху, ҳаттоки оху ҳам голфга қизиқар экан. Гап йўқ. Мана қаранглар, дўстлар, ҳозир ўйинни тушунтиряпдилар, қаранглар. Охуни кўрдим мана. Ишлари бўйича тўғрисига туриб олиш керак, а? Туриб олиш керак, а, қаранглар. Бу мана туриш ҳам Thank you.
Dostum, o'rningdan tur. Harakat qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dostlar, umrimda birinchi marta kokosli sok ichmoqchiman. Bu ichida bo'ladi. Yo, hech narsa qo'shilmaydi bunga. Alo. Mana o'rta. Shuni qo'shilda yesam bo'ladi. Yo, demoqchiman, prosta qanaqa bo'lsa shunaqa. Asli ta'mini aytaman. Alo. Ne yaxshi ro'g'i ham bor. Da, shu. Yaxshi ekan, zo'r. Do'stlar, mana kokos, kokos suvi. Men xosligi ichib abzor qilib yurmoqchiman. Qaranglar. Chan. Что там на пляже готовится, ты не знаешь? Suyuqdan sal, quyuq bilan suyuqning o'rtasi. Ozgina, ozgina ozgina shirin degan ozgina sho'rroqmi bilmadim. Ozgina shirin bo'lib, shirinmi, shakar choyga o'xshagan, ana chistey shirin emas. Ozgina tuzga o'xshaganmi, qanaqadir ta'mi bor. Nu, u pishib yaxshi, zo'r. Muzlatilgan qiyomga o'xshaydimi, bilmadim. Bu lekin hech narsa qilmas ekan, ammo bo'lsa shundoqligicha. Daraxtdan uzadi, kesadi, olib kelib beradi. Keldim. Mana kesdim. Bundan kelmoqchi bo'lsam, PlayStation 3 bilan hammaga qo'yganman. Bu yerda nimada otelimiz anor, hardan esdan chiqaman. Winter. Ha, Winter degan otelimiz bor, shu zo'r maza qilamiz. Zo'r ekan, zo'r pishirildi. Sobe else need. Magic.